Mercedes şıkozlar gekeler. Farg'ona bozorda like bas koyamız gekeler bitti bitti. 2010 tur gekeler. Lada girende bana şunu oldu da. Oğdoğla bile aziyat çekebken gekelerimiz, opalarımız için ama yani pigment o mahsulutlar. Oğdoğla imanlı vitiligo turuge karşı. Bula da bir kursu için 3'te tabletke bitti mağazı buladı. Sofsavda internet magazinine müracaat kılın. Bizim ofis magazinlerimizde metro avtozavodski 3. vuhoddan çıkışız bilen çap tarafı doğru da abunoy center'e kırışız mı? Abunoy center'e içeye kırışına bilen un tarafta Abu Sahida yazıp koyuyor. Şunu içeyim kirasla. 2016. Sonra yankelerimizde bana. Yine bir tane daha girendi akeler. Hyundai akeler bana. Diskeleri saka diske. Yili 12 eke bana. 2012. Bugün Lada girendi la günü eke akeler. Hop, hürmetli abunacılar. Farg'ona maşını bozordamız. Lada girendi. Lada kalini soran akelerimizde. Mercedes soran akelerimizde. Hamasdan bor. Az koyamız akeler. Kurzanem. Hop. İloj borcha sizlarga yoqidaqon video qilyapman. Like bosib kanalga obuna tursalaring. Eng zo'rlar afsona TV YouTube kanalimizda bo'ladi. Mana bozor. Mashina bugun juda ham kam chiqqan. İloj borcha. Bu yerda Forza bor ekan, shuni ham qo'yib yuboramiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Mercedes shifozlariga kelar, Farg'ona bozorida like bosib qo'yamiz akalar bitta bitta. Xo'p, 2 motor. Menimcha bu ko'rinishlar. Mana ish qoza kelamiz bo'lsa aerobaklar, multirol albatta. Temperaturalari bor. Sizdanmidi aka bu? Bo'ldi, mana kojachi xol polilari. Sonat evet ki. Balonları diskeler saka diske. Ana. Yok olur mu ki bunda? Gazda. Açıldı ne? Pultu yok. Ha pultu yok. Hali ham pul topmadı lan bugün. Yok bugün ham kop getirdi de. Ha bugün ham kop getirdim. Ana. Koca çihol polik bora keler bana. Olida qolgan bo'lsa aloqaga chiqib ko'ramiz akalar. Qani motorni ochingcha aka? Motorini? Bizda emas, bizda Nexia. Ha, Nexia mi sizda? Hojibon uni ochingcha. Qayerda ochiladi bu? Ha. Bu 2 mi motor? 2-3. 2-3 mi? 2-3 mana motor. Metan ustunovka bo'lgan. Qancha yuradi metanda? 250 kaçı bir malı yuradı. Rasxotu var mı bunun hazır? Yok. Ama rasxotu yok ha? Menişkere. Fakat menişkere olas. Bana bez rasxotu gelirler. Miner mağın insan bası. Konraklılar. Bana. Orkala tanıyor okuya bu gel. Bana. Narkı kaç indi? Narkı. Narkı. Aha. 5700 diyor. 5700 dolar. Kime var? Neş buldu kurdu? Bozordu. 5000 dolar kurdu. Satmadıyız. Satmadı. 5'e koşulsa satamız ha? Satamız. Bu oldu. Telefon numarayız? Telefon numarız 99. 99 lik? 019. 019? 81-56. 81-56 rakamı çıkış uğradı. Dokümette mama yok da halası. Sıraz 30 veririz. Çip çetmiyor kasam geliş uğramız mı? Yok biz narxga sotamiz. Faqat narx puliga sotasiz mi? Narx puliga sotamiz. Bunga to'xtabdi. Bu nasal ko'proq narx ko'rdi. Ha. Nasiya ko'rib kelmayapti. Bo'ldi, bo'ldi. Aloqaga chiqsa, bo'lsa kelishaverasiz. Hop. 2014 akalar. Lada Granda mana shuni oldida. Uni ham ko'rib olasizlar. Diskalari saka diska mana. Rabochiy balonlarda. Qani motorda ko'rib olasiz aka? Aka sotildimi? Qancha bo'ldi? 91. Acil narxlar.
Propan mı? Propan. Propan. Akümülatör yan koyulgan. 4-cü paketin ha? Şuna deyəsən mə hasılı? Bu oldu. Rasxodu yox maşınında, motorda. Kraskası qanaqə? Kraska aldı. Ha, oldu da var. Yürgəni? 200 min yürgən poliləri, çixolları var ekələr, barı var mənə. Kör orasla magnetofon pultu var. 200 min ətrafı da yürgən maşını. Kurulursa tanıyor ki bugün Mr. Rukya, makası. Oldu ya. Doğru he? Hani? Açın ki. Lada gelen de sonra gelen insanlar bulsa. Konraklılar. Ne tane işte ne ki? Propan. İyi propan. Bana. Bu 40. 45 TL. Zapas kesi mi var? Zapas kesi var. İyi teyim bulup bu kança koyganın kursa duradık ya. Propan mı bu? Ha propan ha. Bo'ldi. Mana. Minarmon inson bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Endi jijepchaq bag'i rasud qilasiz, minaman deb. Yurganlar bo'lsa mabodo. Mana. Holat, mana shu holatda. Rasud bor, baribir zapaska balon, zapaska balon rasud qilish kerak, polni. Turov balonni almashtirish kerak, ana. O't berasin baloniga? Qancha so'rayapsiz? 4.5. 4.5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi bugun? 10 ming dollar ekan. Necha pul qilishdi? 3.5 narx qilishdi, bergiz yo'q. Ustiga yursa sotamiz. Telefon nomer? 91lik. 327-81. 57 raqami chiqib turadi. Dokument tomonim yo'q. Mana o'zimizdan. Bo'laveradi aka. Qo'ng'iroq qilsa, qayerdagi mashina? Quvaniki. Satılık biter mi? Bunda kalasın. Bolu, satılık biter ki. Kela bunge kon rakımı kurusler ki. Bolu orada. 2016. Sonra yankilerimiz gibi bana. Yine bir tala da giren de kela. Kur orasılar. Kreske kanı kaya ki bunda? Az yine petno. Udar yok. Metan sonu kubu gene ki bana. Motor rasgut yok ha ki? Yok. Kumbalar yaşa. Nuhar rasgut kumaydı. Hadi oylar yaş mı? Zor. Oylar yaş. Balonlar yenge. Yenge balon koyuyken. Orkastan yürüp ki. Kaç yürgenliydi? 179.000. Yürgenli 179.000 ekeler. Barları bor. Çikol kılıngen, poli kılıngen, magitafon, piyaner ekeler. Magitafon kalunkalar bor. Ayrı bakiyen bu akın ha? Bor. Lada girenle sonra gelirler. Orkastan yürüp ki bugün. Orka oynakları. Korun işler. Rasmi normal inson bo'lsa. Bemandan bemani bezovta qilmasdi akalar. Oliy do'qlar aloqaga chiqsalaring, kelishtirib beradi narxini ham. Aka. Bu 90 talik temir ha? Temir. Zapaska bor. Kuluch, pulich, dankrat, hamma yo'g'i bor. O'ziniki. O'qib o'rin yoqib ko'ramiz. Mana ichkarilar ham. Mana. Rasxodsiz mashina. Narxini kelishtirib beraman deyapti. Qancha qilib beramiz aka buni? 7400 dan tushib beramiz. 7400 dan tushib berasiz. Kami bor. Nech pulni ko'rdi bozorda? Hali so'rashgan yo'q. Narx so'ragan yo'q. Telefon nomeringiz? 88lik 204 6111 6111 raqami chiqib turadi. Labo bo'y? Bo'ldi, bo'ldi. Ha, bu nomer aka mana. Yo, bor, bor. 88lik ekan aka. Hyundai akalar mana. Diskalari Saka diska. Yili 96 Santa Fe mi bu? Qana qildi? Ha? Hyundai Avanti. Avanti, Hyundai Avanti. Bo'ldi. Tuzimiz. Yo'g'a? Yomon chiqyapsiz. Bulatyapsiz aka Toshkentlarda ham. Mana chexollari, barlari, mult-mult hamma yo'q bor aka. Orqasidan yurukka bo'lgan. Bo'laveradi mana.
temir metan. Bitta nima lindum bo'ladi ekanda, xohlovchilar ekan. Lindum tagiga. Zapas nimasi bor? Zadnik kamerasi bor. Ochingchi buni. Sizlar yaxshimi aka? Charchamang. Yaxshimisiz? Bir qisqa ochilib ketsa. Ayog'im deb yuribsa. Bunday qilaymi aka uchlar? Ajoyib ochilib ketdi. Bo'ldi. Xo'p, metan bor. Zapaska yo'q ekan-a? Ana tagiga kelar. Oldan qalamni kecha. Kecha. Bu nechtalik? 80. 80 tali. 80 tali. Qancha yuradi bunda? 90 tali. Qancha yuradi bunda? 200 yuradi. Danniga 250 yuradi. 250 yuradi bemalol. Nima savdo bo'lyapti bu? Mana akalar. Nech pul narxi? 5000 dan tushib beradi akalar mana. Ras olidoq odam bo'lsa, kamini qilib beramiz, ha? Bo'ldi, telefon nomeringiz? Ha, barterga ham kelib so'raveramiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik 161. Aha. 9709. Nima rasxot oladi aka? O'gandan keyin. Mana da xolasmi? Metanni kuyib bo'laveradi. Qayerdagi? Mashina. Qo'qondiki. Aha. Chimyon mingdan tanlaymiz. Chimyon bo'ldi. Siz bilan bitadi-yu, to'g'rimi? Qo'qonga borib yurmaydi-yu. Bo'lar aka, bozorga yasin. Xo'p, mana bu yerda ham bitta bor aka, Lada Granda. Nechchi yil buni? 12 aka mana. 2012, bugun Lada Grandalar kuni ekan akalar. Mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan mana. Ko'rsataveramiz. Metallari boridan mana zapaskalari bor, dankrat, kluch, hamma yog'i bor ekan akalar. Mashina tinaq ekan, lekin ha, tik ekan ham. Balonlar, diskalari, sakadiska. Nechchi bu Bars? 15. 15 balon. Bars balonlar. Tanirukalari bo'lgan orqalarda mana. Oh. Bitta minarmon kerak, ha? Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Xo'p, chixol, bar, magnitofon bor mana. Aerobaklarigacha bor mana orqalari. Kolonka so'raysizlarmi? Hamma yo'q bor. Yurgani qancha buni aka? 280. 280 yurgani. Qani oldin ochingchi. O'zi ochiq ekan oldin. 280 yurgan mashina. Metan ustunovka bo'lgan nechtalik? 65 ta. 65 talik. 250 yuraveradi, ha? 250 bemalol yuraveradi 65 ta. Bu nechta otqichi bu? 1.5 mi? 1.8. 1.8 mi bu? 1.8 ekan, e? 1.8 bo'lsa 200 yurar? Yo'q. Ha. Yo 250 bo'ladi. 250 bor ekan 1.8 motor ekanlar. Nima deysizlar, kommentariya yozib qo'yamiz akalar. Salonga effekt beribsiz, lekin ha, rasa chiroyli qilib qo'yibsiz ichkarilarni. Mana. Video registratorgacha bor ekan akalar. Nech bo'l ekan narxi? 5800 dollardan tushib berasiz. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? Endi bozor qilyapti. So'rab ketilyapti, ha? Mana ko'rinishlari. Tumanka 10 bor ekan, ha? Tumanka qo'ysa bo'lar ekan. Telefon nomeringiz? 91. 91lik 697. 697 77. 77 76. 76. Lada Kalina ham bor, ha? Xohlovchilarga yili 2007. 2007 toza kraskasi, toza deyapti. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Lada Kalina mana. Hurmatli obunachilar. Qani motor bitta ko'rib olaylik buni aka. Papa aka. Tumankalari bor ekan mana. Mana. 4-inch pakelini propan. 4-inch pakelini. Propan qo'yilgan, ha? Propan balon bor. Nechtali propan? 48 ta. Motor rasxot qilmaydi, moy rasxot yo'q, ha? Umuman rasxot yo'q. Ha. Hech qanaqa rasxot yo'q ekan akalar. Yurgani 350. Yurgani 350 ming yurgan. Magnitofonlari bor. 350 ming yurgan mashina. Bu kelishamiz baraka qilmaydi. Xolagan turingizdan haydaysiz, ma'qul kelsa baraka. Ha. Kanalda. Afsona TV. Qani? Ochingchi buni, brat. Ha, qo'lingiz borib qaytyapti. Yo'q, orqasini ochilmasdan olasiz. Propan aka mana akalar mana. Bunaki.
Trapan sonra gelirler. Yeşik acayip bu ha. Ortamın dedi ya. Mana har xil pultlargacha bor ekan, faqat sizning qizimaydi xolos. Ha, nech pul endi bu? Buni 5 dan tushib beraman. 5 dan tushib berasiz. Kami bor. Nech pulni ko'rdi? Bu ham gaplashaveramiz. So'ra-so'ra ketdi. Ko'chaga chiqib minadi dedingiz hozir. Ma'qul kelsa pulni sanaydi. Telefon nomer 91. 91lik 697. 697 77. 77. 76. Xolasangiz Lada Grand akalar. Xolasangiz Lada Kalina. Hammasidan bor akalar. Iloji boricha sizlarga yaxshilarini ko'rsatish harakatidaman. Xo'p, hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Lada Grand, Lada Kalina so'ragan akalarimizga, Mercedes so'ragan akalarimizga hammasidan bor. Hozir qo'yamiz aka, kursani. Xo'p, İloji borcha sizlarga yoqidaxon video qilyapman. Like bosib kanalga obuna tursalaring, eng zo'rlar afsonati YouTube kanalimizda bo'ladi. Mana bozor, mashina bugun juda ham kam chiqqan. İloji borcha bu yerda Forza bor ekan, shuni ham qo'yib yuboramiz. Xo'p, yili necha aka Forzani? Nomerini chiqarmaymiz ham, ha? Yilini ayting aka. 14. Bo'ldi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Forza so'ragan akalarimizga. Forza akalar. Yomon tortamigan bu aka. 3 qavatli eshiklari. Bo'ldi. Qancha yurgan bu? 160 ming. 160 2000 yurgan. Maytafonlari bor, mexanika. Xo'p, barchi xol pullik bor. Mana. Diskalar saka diska 15 balonda ekan. Kraskasichi. Kraska bitta qanotda bor deilgan. Aha. Bitta qanotida bor xolos, ha? Metan ustunlikda bo'lgan. Qolgan jiyan bir-bir ko'rsatib olaver. Jiyan nomida o'zim jiyan mashinasi. Ha, begananiki bas. Begananiki bas, o'zim jiyan. Turishadim o'yladim, motorlarda raxot yo'q. Motorlarda raxot yo'q aka. Eshigi juda nima ekanmi, ha? Ochvaring, vakuumli eshik. Ha, nech pul narxi aka? 6000 dan tushib berasiz. Assalomu alaykum. Aka, salomlashib turing. Yaxshimisiz, charchamang. Ha, rahmat. Bo'ldi. 6000 dan tushib beramiz. Aha. Ishqozlarga jinobdan tushib beraveramiz. Yo'lini qilib berasiz, ha? Yo'lini qilib. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 203 203 2590 2590 raqam chiqib turadi. Bo'laveradi aka, qo'ng'iroq qilishadi. Nechi yil? 2006-yil. 2006-yilda ishlab chiqargan. Xo'p. Matiz ishqozlarga bez toza. O'zida mana shu ikkita detal. Ashyonida. Boshqa petnosi bor xolos. Petnosi bor xolos. Xo'p. Degan joyi toza mashina. 65 talik. Ular ham radnoy, ichi ham radnoy, Allohga kapotlari radnoy. Bo'laveradi aka. Matiz so'ragan akalarimizga tonirovkasi bormi orqaniki bor ekan, ha? Oldi orqa ruxsat bormi? Yo'q, ruxsat. Yo'q, ruxsat yo'qmi aka? Chexullari pullik bor. 437 ming yurgan. 5 konditsioner aka bu. Tonirovkaga chexullari qancha bo'ladi? Ha, juda chiroyli narx bo'ladi. Ha, ha. Dalish ko'p ham. Ha, u. Yo'q, o'sha mamatayni achirib qo'ydi aka, ha? Mana akalar. Zarning kamerasigacha bor. Anaqasi ham bor, to'yizlari ham bor, tutitlari ham orqasida. Ha, orqasida datchigi ham bor aka. Bu benzin nima u? Shunigimi? Ammo gazmi? Ha, bu boshqa mashinamizniki-da bu benzin. Ha, bo'laveradi. Qancha so'rayapsiz aka buni? Aka 4000 pasta beramiz. 4000 pastada sotamiz. Inshaalloh. Telefon qilishaveradi. Telefon nomeringiz? 99. Hop, 200 0054. Bo'ldi. Hech qanaqa rasvot qilmaydi. Ha, mashina. Metanni kuyadi, minadi. Benzinga ham yuradimi? Ha, birinchi benzinni yurib, keyin gazga o'tadi. Bo'ldi aka, bozorga.